Jamoamiz yangi a'zolari bor, dukalarimiz qani ukalar. Yep, okay. Bu chiqqanlaringda odamlar baqiradi, odamlar kuladi dedingiz-ku, kichik baqirmayapti-ku. Senlar shunaqa chiqib turavergan, hozir moda bo'lgani montajni ko'tarib yuboramiz. Lekin bitta narsani aytish kerak, Toshkent shahrimiz kundan kunga rivojlanib, chiroylilashib boryapti. Iloyim shahrimizning go'zalligiga ko'z tegmasa azizlar. Ashi! Haqsiroz rahmat Ahmadjon. Mana kundan kunga yangi ko'priklar qurilyapti, yangi baland qavatli imoratlar qurilyapti. Xudo xolisa hali bunaqa qurilishlardan juda ham ko'p bo'ladi. Ashi! Haqsiroz Ahmadjon rahmat. Yaqinda bir gap eshitdim, bugundan boshlab GM O'zbekistonning mashinalar narxi umuman oshmas ekan. Ha? Ahmadjon aksir o'raqov kim hal qarab turibdi-ya? Men aksir shuni men hal qilardi. Endi nima ham qilardik? Yana mashinalar narxi osha ekan-da endi. Ashi! Ashi! Bo'ladi, bo'ladi. Ashi! Yangilikni eshitdinglarmi? Qanaqa yangilik? Amerikada $200,000 yarim soatda kosmosga olib chiqib qo'yayotgan ekan. Shu amerikaliklar ham ahmoqdi. $200,000 yarim soatda kosmosga chiqadimi? Undan menga $200,000 bermaysizmi aka? 5 minutda kosmosga olib chiqib qo'yaman. Okay, mana yoshlarimiz futbol bo'yicha Osiyo chempioni bo'lishdi, to'g'rimi? O'shalarga bitta-bitta Malibu berishdi. O'shalarni jahon chempionatiga chiqish uchun bilasiz nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Yana bitta-bitta Malibu berish kerak, okay? Yo'q. Agar jahon chempionatiga chiqa olmasang, shu Malibu'ngni olib qo'yamiz desin, shunda qang o'ylaydi. Futbol deganlarga. Mana mana shu o'zimiz O'zbekiston terma jamoamiz a'zosi Igor Sergey bilan Ronaldo nima farqi bor? Futbol haqida rosa katta ma'lumot kelgan ekansan. Sani futbolist Lukaku tanisam? Sen shu Lukaku bilan Lalaku ni farqiga bormas ekansan. Umidaga? Hala bir. Men bitta qiz bilan gaplashayotgandim. O'sha ikkilanyapman, menga yerga tayyormikan? Senga u bor endi gapir, chin dildan, yurakdan gapir. Faras qil, men o'sha qizman. O'sha qiz bo'lib turasizmi? Gapir. Bo'ldi, davom. Yo'g'iz tashagan. Ha. Bilasizmi, Nargizaxon? Men sizni birinchi bor ko'rishda yoqsa deb qo'yganman. Bo'. Xohlasangiz,
o'zimning mashinamda. Uzoqlarga olib ketib, bo'yningizga tilla zanjir taqib, qo'lingizga tilla uzuk taqib qo'ysam, menga turmushga chiqishga rozi bo'larmidingiz? Rozi bo'lsa kerak, rozi bo'lsa kerak. Qattan bilas. Sal qoldi, men o'zim rozi bo'lib qolishim. Yoshligimizda de eshim indi o'yini bo'lardi. Kelinglar, o'sha o'ynaymiz. Bo'ldi. Sen eshik bo'lgan bashirang tortadi. Nima? Qani? Nima men eshik bo'laman, voy? Kap-katta bola bo'lib qoldim, keyingi yil uyimdagilarni uylantiraman deyapti, voy. Ertaga uylangandan keyin bola chaqali bo'laman. Bolalarni maktabga chiqarish kerak, papkalarini olib berish kerak, ishlab pul topish kerak. Xotinning uyida to'y bo'ladi. Uni uyiga salapan narsalar jo'natamiz. Koyni deydi menga. 500-600 dollarga koyni olib beraman. Buni uchun nima qilish kerak? Eshakda ishlash kerak. Va bir eshak bo'lar ekanmiz, bosinglar. Ha, ana kuni mashinada ketayotgandim. Yo'limdan bitta mini yubka kiygan qiz chiqib turibdi-yu. Sal qoldi urib yorishimga mashinani olib qochdim-de, yamaga tushib o'tiribman. Ahmad, sen yamadan qochib yamaga tushsan-da. Ey, bilasizlarmi? Oldin Toshkentimizda 2-3 ta tochkalarda roza yama ko'p bo'lardi. Ha, gapirmang. Hozir ancha tekislab tashlashdi. Keyin kun issiqligi ham bilmayman, hozir Toshkentda yama yo'q. Hamma yama tog'da. Oke, mana mana kuni yamaga tushdim. Yamani kattaligidan boru, diskalarim qiychayib ketsa bo'ladimi? Yukajonim, yoshsan-da. O'shancha diska qiychaymaslik uchun diskan ustidan shina taqib yuriladi. Shaharda yama yo'qolgani ham yaxshi bo'ldi. Va bizga o'shaganlar qishloqdan kelib taksi qilaman deb daqiqat yamaga tushardi. O'sha kun mana video uchib ketyotgandim. Voy shunaqa dumaladi. Voy yamagacha bashara bilan tushdi. Sen ehtiyot bo'lgin, keyingi safar yamaga kirib ketmagin. Bir hayotda sizning orzuingiz bormi aka? Bor, bor. Men havaskor aktyorman. Ana Hindistonlik aktrisa bor, Katrina Kayf. Lekin mash Katrina haqiqatdan kayf lekin. O'sha bilan bitta kino o'ynasam bo'lsa, epizod bo'lsa ham, shu bandit roli bo'lsa ham, shunday pistolet olib, "Qimirlama, otaman!" desam bo'ldi, yetardi. Shu hayajonlanganimdan pistoletim ham otilib ketsa kerak. Oke, mana bitta orzuim bor. Qanaqa orzuim bor? Bir xolamnikiga degan bitta disketeka ochmoqchiman. Voy, disketekaning nomi xolamnikiga ham bo'lar ekan. Bo'ladi, bo'ladi. Tasavvur qiling, yarim kechasi qiz bola xolamnikiga ketaman desa, qaysi ota-ona ruxsat bermaydi, oke? Mana orzuim zo'r. O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionati saralash o'yinlarida qatnashsa, Qatar Eronlarni 3-0 4-0 ga yutib, jahon chempionatini chorak finalga chiqdik-ku. Portugaliya bilan tushdik. Bitta Ronaldo nima qilib beradi? Bu yoqdan Server Jeparov, bu yoqdan Azur Ismoilov, o'rtadan Odil Ahmedov qaytadi gol urib qo'ydilar. 2-1 o'yin tugadi. Yarim finalga chiqdik, Ispaniya bilan tushdik. Xavi, Iniesta, Puyol hammasi qaridi. Yaqqol favorit O'zbekiston. Butun stadion O'zbekiston. Bo'l, o'zing bas, o'zing bas. O'zing oldirib qo'yasan, o'zingni bas, o'zingni bas. Qachongacha orzu qilib yashaysan? Meni ham zo'r orzuim bor. Qanaqa orzu? Meni orzuim uylanish. Bitta chiroyli qiz bo'lsa. Chiroyli bo'lmasa ham mayli. Adasi milliarder bo'lsa. Ha, erkak, erkak. 5-6 ta zavodlari bo'lsa. Ha, erkak, erkak. Meni pul bilan ko'mib tashasa. Ha, erkak, erkak. Mazamasmi? Ahmadjon, seni orzuing uylanishmas ekan. Erga tegish ekan. Ey, konsertimiz kelgan mehmonlarni ko'rdinglarmi? Umman guruh kelibdi mana. Ye, Umman guruhi, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Ha, erkak, erkak. Yoshligimizda ani maqol bo'lardi-yu. Qaysi? Anaqaga nimadir kel. Ahmadjon, bilgin, o'zbek tili juda ham boy til ukajon. Shu maqolda so'zlari esingdan chiqib qolsa, anaqa deb ketur, tushunib olamiz uka. Tushunib olasizlarmi? Bo'ldi, mana anu maqol bor-ku, bir yigitga 40 ta anaqa oz. Ey, ularga menda dahshati bor. Anaqa yegiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Shamol bo'lmasa anaqani uchqimillamaydi.
Anaqasi qish bo'lsa ham bo'ldi, bolasi gapirsin. Ahmad! Alaqa qali! Shahlomi! Abi Şahla hal, airbag'lar açıp katta kevaz. Hey, şuna kayam salam verelim. Bir halkla, muhlisle bile çırali salamlaşış gerek. Çırali salam verin. Hey gitle, silen salam vergeniyle eşittim. Bu maddi, boşkıcı salamlaşamız. Kalaka. Uzbekyanlı salamlaşamız. Bizce. Kanı merhamet, kelim paşamız davreki çorlap kalamız. Kanı boşladık. Boşladık yu, boşladık. Aşkı biyaz taşladık. İştvali. Yerim takatar. İçide şaftalı malina, sponsor suçlu delina. Ahemiyat vermeyemiz ortalar. Sokkasını o genden geçti deş gerek. Hey, Ümit Ege. Siz bile Şahlan'ı eri hatın diyişedi. Şu gap rast mı? Şu gap ya bugün aydınlık kritim açtım ben. Benimce eri hatın olmasa gerek. Hey Şahla, hamma çıkkalı mele çırali latifele anekdotla etberi vattı. Bir senem çırali latifele de etberi. Yapıyor. Ma zor yolu örgenge ama. Anekdotu rivayet kim etberi ama. Ooo, kani kani. Bir zamanlar, kervan yoludan bir sarvan otuptu. Sarvanın sardarı, Farhat isimli bir yigit bulgeneken. Ulu yigit, Ruparastan bir parini uçuratıp, pariye kara, kız mı bu, kiyik mi bu, de müracaat kılıptı. Ul kız ise, Farhat'ke cevaben, uzı mı bu, kuzu mı bu, de cevap verdi. Hey Şahla! Biz hamamız özümüzü arzularımız hakkında gapirdik. Senin arzuyla var mı hayatta? Ne mi arzuyla? Benim arzuyum yigitle. Hayatta 10 farzand ko'rish. Ya gapi yo, tushunib turibman. Arzuyingiz aldi erkakligi yo'qdi, lekin ayolda pochcha qo'rqib ketdilar. Bravo jamoasining konsert dasturida qaysi mashhur boshlovchi chiqar ekan deb kutib o'tirgan muxlislar diqqatiga. Qarshingizda qo'ni-qo'shnisi va qarindoshlardan boshqa hech kim tanimaydigan oddiygina Abdufattoh Abdalimov. Assalomu alaykum. Bravo jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshlaydi. Oramizda irim-sirimlarga ishonuvchan qizlar yo'q emas. Shu sababli bizda dastlabki sahna ko'rinishi irim-sirimlarga o'ta ishonuvchan qiz. Yürümesem paleket bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Xudoga shukr. Amaki. Agar yana bir qadam orqaga yurganingda haqiqatan ham paleket bo'lardi. Hayotimiz davomida turli xil insonlar bilan yuzlashamiz. Masalan, farosatli insonlar bilan yoki aksincha farosatsiz insonlar bilan. Tasavvur qilib ko'ring. Farosatsiz inson taksist bo'lsa qanday bo'lardi? Rahmat. Assalomu alaykum. İyi, tur. Ha. Baklashga qolib ketdi-yu.
Ya normali turibdi. Aka qator tol qancha? Qator tolmi? Xo'sh, 1, 2, 3. Ha. Men qator tolni aytmayman. Men ham qator tolni sanamayapman. Qator tol deganlar sanayman. Aholisi ko'p-ku? Ha, yo tushunmadingiz. Qator tolgacha qancha? Qator tolgacha 2 km. Haydismi? Qator toldanmi? Ey, yuramizmi deyapman? Bilmayman. Aka, shoshyapman, taksi kerak menga. Ha, taksi kerakmi? Shunaqa demaysan. G'afor aka, qator tolga bir kishi. Ey, men siz bilan ketmoqchiman. Men bilan ketasanmi? G'afor aka, billa ketar ekanmiz. Ay, qarang, qanaqa odamsiz, men mashina siznikimi? Meniki. Men shu mashinada siz bilan ketmoqchiman. Shunaqa demaysan? G'afor aka, mashinangizni quplang, meni mashinamda ketar ekanmiz. O'zim ketaman. G'afor aka, klient aytmang, billa ketar ekanmiz. Odamlarim qiziqdi. Tuppa tuzuk juvon eri bilan ajrashaman debdi. A nima qildi? Biror narsa qildimi desam, yo'q, hech narsa qilmadi, deyarmish. Bundan bir necha oylar ilgari kola ichimliklarga ismlar yozish urfga aylandi va bu yangilik ko'plab chekka qishloqdagi do'konlarda muammoli vaziyatlarni yuzaga keltirdi. Aka kola bormi? Ha, keling. Dilshod degandan beri oling. Dilshod? Ha, ana Dilshod. Rahmat. Aka kolani Roshan degandan beri oling. Roshan. Roshan. Vot mana. Kelib turing. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum, keling. Kolangiz bormi? Ya, mana hammasi kola yo. Mamarayim degandan beri yo'ring. Nima? Mamarayim. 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 Oddiy sumka aka, qarang. Yo'q, unaqa kola yo'q-ku. Skeletlaringizni qarang, balki bordir. Bizning qishloqda har 3 ta odamdan bittasi mamarayim aka. Yo'q, mana unaqa kola chiqarilmagan. Yo'q. Men qishloqdagilarga mamarayim degan kola olib kelaman deb chiqdim. Bo'ldi, bo'ldi, yozamiz. Nima qiling? Nima qiling? A, unda aroq dozini beravering. Rio 2016 Olimpiada chempioni Ruslan Nuriddinov Osiyo o'yinlarida ham mana bunday rekordni amalga oshirdi. Alamzada bo'lgan mongoliyalik shtangist Ruslan Nuriddinovning rekordini yangilamoqchi bo'pti. Biroz o'tmishga qaytamiz. 41-chi va 45-chi yillarda urushda qatnashgan akamiz Esanomon uyga qaytib kelib uylandi. To'ydan keyin 4-chi kun kuyov hali ham go'shangada ekanligini unutib qo'ymoqda. To'xtataman! Ey dadasi, har kuni shu ahvol. Otsangiz oting, bo'lmasa yoting. Odamlar ham qiziqdi. Chumollar bilan fil urushib qopdi, fil shunday siltasi hamma chumolni pastga tushib ketdi. Pastdagilar bunday qarsa bittasi bo'ynida qotdi. Pastdagilar bug' uni bug' deyarmish. Barchamiz bilamiz, ob-havo yangiliklari rasmiy ravishda adabiy tilda e'lon qilinadi. Tasavvur qilib ko'ring, ob-havo yangiliklari turli viloyatlarda o'z shevasi va o'z xohishiga ko'ra e'lon qilinsa qanday bo'lardi? Jamshidaga televideniyada bir yangilik qilamiz. Ob-havoni bor-u, viloyatlar shevasini e'lon qilamiz. Tayyormisiz? Birinchi bo'lib Buxoro viloyatidan boshlaymiz. Buxoro 3 2 1 ketdi. Assalomu alaykum akajonlar. Bizani Buxoroga shunday zo'r qabul qildilar. Obedgacha nam qabul qildilar. Obedda kam qabul qildilar. 65 darajaga qanday qabul bo'lsin bizlarga? Kechga borib illikka tushadilar. Shunda ham aroq ichgan odam orqasini zakskasiga qasam ichadilar. Agar men bu yak marta xuram murdaraman. Yaxshi akajon, Andijon viloyatini o'ylaymiz. Andijon 3 2 1 ketdi.
Akalar bizde abet geçe dım bolatta. İni 12'den saat 7 geçe kuyaş hizmet izdeki. Ana şundan ki cicce cicce yağmur yağır orkası rasa aşıydı ya hava bolatta ki. Yaşak ya, en ahirgisi Namangan viloyatini o'ylaymiz. Namangan 3-2-1 ketdi. Assalomu alaykum, efirda Oxu bobo. Qanaqa Oxu bobo, obu havo. Asabiylashma, g'alati yoqamiz. Namanganda zakonli havo bo'ladi. Yengil shoboda bo'ladi. Shoboda bo'lgandan gullar, nastaring gullar o'zidan-o'zi ochilib ketaveradi. Sochilib ketaveradi. Bo'ron bo'lmaydi, to'fon bo'lmaydi. Bunaqa havolarni biz yurgimiz ko'tarmaydi. Bizda ijtimoiy muammo va uning yechimi. Bola. Ola be. Qaranglar, mana mana shu tarafga bir 9 qavatli bino quramiz. Fasadlarini chiroyli qilib, shaharni ko'rkiga ko'r. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xo'jayin. Yaxshimisiz? Barham baqvat. Hali uy omonchidim, kreditga ozgina yordam. Mayli, fuqarolarga yordam berish kerak, bolla. Ola be. Qarash boringlar. Xo'p bo'ladi. Uning yoniga bo'lsa 7 qavatli bino quramiz. Xo'jayin, mashina olmoqchidim, kreditga ozgina yordam. Fuqarolarga yordam berish kerak, bolla. Ola be. Qarash boringlar. Xo'p bo'ladi. Mana yoniga bo'lsa 3 qavat. Xo'jayin, oxirgisi sal nozurog'i. Haliga oila qurganimizga 15 yil bo'ldi. Shunga bola bo'lmayapti. Bolla. Lapay o'zim. Ukajon nima xizmat? O'zi qilmagan bitta shu ishimiz qoldi o'zi. Mashina bitirib bersak-a, xudo xolisa. Nima xizmat? Ukajon qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Jigaram chatab, Hindistonga borish kerak. Davolatganimi? Ha, davolat. Bolla, lapay, qarash boringlar. Bravo jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshlaydi. Bizda dastlabki sahna ko'rinishi juda ham hazilkash ofitsiant. Vibratsiyasi kuchlidi. Restoranimizga xush kelibsizlar. Xo'sh, nima buyurtirasizlar? O'zgacha ovqatlaringiz bormi? Bor, o'zgacha ovqatlarimiz bor. Chivin dumbasidan jizza bor. 8 oyoqdan 5 barmoq bor. Akula qo'ltig'idan shilpildoq bor. Qaysi birini olib kelaring? Hiç kim yemeyen avukatlarınız var mı? Var, bir haftalı avukat var, hiç kim yemeyen. Sizi katta dur kurgen deyim ben de. Ahtaş atırım, ahtaş. Haa, ben kore taş atırım ben. Abi bu mail. Araba mı? Yok, bir araba. Hala siz gır araba. Maile sizge kır ağıdan gıberemiz. Katık verin. Yumuşa bir samç. Tandır var mı? Var. Kanı? Bana. Hanım var mı? Keçik beyt gelişed. Samsa çi? Hanım lap gelişed. Sababını bilesin mi? Yok. Çünkü Samsa'da bugün bayram. Dört beri. Beş bir samç. Halı siz altı beri hemen. Fakat keç kurun. Yupka beri. Kalın var. Yupka komet. Vapte şut kursu varayım. Şut kursu varayım ya sen narıyoran kursu varayım. Ya şot da et var ya, hesap et var ya. Ha, üçü bir Uzbekistan yuttu. Yegen içkenimizdi hesabı. Ha, 350 misin buldu. Ne mede var, siz kelleniz joyda mı? Ama yemeğe samsanız gibi doluyumuz mu? Hala siz yegen samsanız gibi doluyum. Bu şunu Uğurçası yıkansız. Bigimot İngilizçası yıkansız. Koramız bizde militsiya tayanç punktidagi holat. Nargiza xon, qaravari. Lampi. Bugün kamisa bor ekan, pollarni artib qo'ying-a. Nargizaxon, kamisa bor dedim, bugun shvabra darting. Alo, militsiya eshitadi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyimizga o'g'ri tushibdi. Ey, nimalarni olgan? Nimalarni olgan? Hamma narsani, televizorni, dazmolni, konditsioner, xolodilnikni olibdi. Yo, aka, siz shoshmang. Yaxshilab o'yling. Ular o'g'rimidi, mipmidi? Alo, militsiya eshitadi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xo'pa. Iltimos yordam beringlar. Nima bo'pti? Nima bo'pti? Mustidi ikkita yalang'och erkakdan qochib yuribman, chora ko'ringlar. Hozir, hozir, chora ko'ramiz, hozir. Chilonzor, Chilonzor aloqaga.
aloqadamiz, aloqadamiz. Qaramizdan mos dedi ikkita yalang'och erkak bitta ayolni qulab yurgan ekan. Tez chora ko'ringlar. Bo'ldi, bo'ldi, kiyinyapmiz, kiyinyapmiz. Ko'ramiz g'alati spesnaslar. Hey! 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 Nima? Avtomatik qop ketdi, qaq ketyapsa. Hurmatli erkaklar, tinch yashashni istaysizmi? Unda xotiningizni xursand qiling, lekin har doim ham emas. Rahmat. Voy! Mamatli top-toza bo'lib qoptimi? Voy, chayni kim artdi? Men onasi. Voy, kim eri bu? Kim eri bu? Kim eri bu? Kim eri bu? Voy, mami, dishda olani kim yuvib qo'ydi? Men onasi. Voy, kim eri bu? Kim eri bu? Kim eri bu? Kim eri bu? Voy, mamatlarni top-toza qilib kim supurib qo'ydi? Men onasi. Voy, kim eri bu? Kim eri bu? Kim eri bu? Kim eri bu? Malali, to'xtat, onasi. Mana irim bu. Kim irim? Onasi. Zavodni ham, uyni ham, mashinani ham san nomingga o'tkazdim. Yo'q. Kim irim bu? Kim irim? Rostdan ham kim irim bu? Ko'ramiz 18 plus sahna ko'rinishi. Chimildiqdagi holat. Jonim, men keldim. Men seni sevaman. Bugun sen va men. Hey! Nima? Avtomatik qop ketibdi. Bundan 40 yil oldin yoshlarni keksalarga bo'lgan munosabati qanday bo'lgan? Kutubxonaga bordingizmi? Vaqtim bo'lmadi. Borish kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum otam. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qayerga ketyapsiz? Uyimga 7-chi etajda. Lift ishlayaptimi? Yo'q, yo'q, ishlamayapti. To'xtang, ko'taringlar. Ko'taringlar. Chiqing otam, chiqing, chiqing. Ketdik otam. Ana endi hozir kunga kelib yoshlarning keksalarga bo'lgan munosabati. Disketegaga bordilaringmi? Ha, kecha polni ushatdi. Borish kerak. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Qayerga ketyapsiz? Uyga 7-chi etajda turaman, lift ham ishlamaydi. Lift ishlamayaptimi? Ha, ozgina yordam beringiz. Yordam berish kerak. Yordam berish kerak. Rahmat. Ko'taray otam. Qanotda. Qo'y otam, ko'taras otam. Eplaysiz otam. Ha, otam qo'lingizdan keladi otam. Qo'yasiz otam. Davay otam. Qani. Ketdi otam. Davom etamiz bizning navbatdagi sahna ko'rinishi, turistlar Angliyada. Ladies and gentlemen, you are welcome our city of London. On the right side, this is Big Ben, number one watch of the world. On the left side, this is Madame Tussauds Museum. You are welcome our city of London. Thank you. Ana endi Toshkent Samarqand yo'lidagi turistlar. Ladies and gentlemen, uyog'ini bilmayman. Xullas, o'ng tomonda ajoyib bo'lgan metan zapravka. Chap tomonda yashil bilan yozilgan bu ham metan zapravka. Xo'p, o'ng tomonda Luvr muzeyiga o'xshagan juda ham hashamatli bu bitmagan metan zapravka. Voy-ey! Attraksion deb o'yladilarmi? Bu yama. Xo'p, o'ng tomonda ajoyib bo'lgan yana metan zapravka. Voy, oldinam kelganmisizlar? Voy, topdinglar. Tushinglar, gaz qo'yib olamiz. Tushinglar. Yevropada muxlislarning futbolchilarga bo'lgan munosabati. Si! Ronaldo, foto. Ammo nima bor doka? Ana endi o'zimizning muxlislarimizni futbolchilarimizga bo'lgan munosabati. Voy, yana uramadimi nima bu deb? Challay qursin. Voy, 11 dan ham uramaysanmi? Qachon? Uzr. Nima qilsa, haqqa tayfon. Challay bo'lib ko'tiraman. Bizda reklama. Teaser uchun turmushga chiqing. Thank you.
tez reçin, turmushga chiqing. Tez reçin, turmushga chiqing. Tez reçin, erga teging. Assalom. Yo'q, opa, uylanganman, farzandlarim bor. Tezir kompaniyasida ishlayman. Ha, shunaqami? Alaqa, bitta narsani aytmoqchi edim sizga. Siz bu fasad bilan borib bir blok iching. Bir baklashgan bilan sizni nari borsa uchrashuvga chiqara olamiz, turmushga chiqarib yubora olmaymiz, opa. Yo'q. Bosib-bosib iching, kechagi kunda, xo'p, opa? Bosib iching. Tezir iching, turmushga chiqing. Kech qiziqib ko'rganmisiz, qiz bola o'g'irlikka tushsa qanday bo'lardi? Qo'lingni ko'tar. Voy! Qo'lingni ko'tar. Voy mana. Ya, ayol kishimisan? Burgut, burgut, men birinchi, men birinchi. Bo'ldi, tushundim, men ikkinchi, men ikkinchi. Ko'ramiz, homilador ayollar suhbati. Shu desela, mani bolam boksyor bo'lsa kerak. Nimaga? Urgan. Ha, mani bolam futbolchi bo'lsa kerak. Nimaga? Shu tepkanda. Ha, yo'q. Ha. Ha, Ovsinjon? Ha. Jim turibsiz. Ha, maniki deputat bo'lsa kerak. Ha, nima? Hech nima qilmaydi, uxlagan. Ko'ramiz bizda Titanik filmidan original lavha. Tirilar bormi? Bor. Kim? Shahram G'iyosovman. Boks bo'yicha jahon chempionimiz, chiqing birat. Tirilar bormi? Bor. Kim? Ruslan Nuriddinov. U olimpiada chempionimiz, chiqing birat. Tirilar bormi? Bor. Kim? Babayanman. Kim? Babayan! Trilabomi! Kan Kino Festivalining Qizil Yo'lakchasidan jonli reportajimizni boshlaymiz. Dastlab yo'lakchamizda Gollivudning dunyoga mashhur aktyorlaridan biri Tom Cruise o'z rafiqasi bilan tashrif buyurmoqda. Albatta ulardan so'ng Bollywood afsonalaridan biri Govinda. Va nihoyat ilk marotaba O'zbekistonga tashrif buyurgan aktyorlarimiz Alisher Uzoqov hamda Adiz Rajabov. Alish? Adiz? Biz aytyapmiz. Yo'q. Bizda markaziy studiya ko'rsatuvidan ajoyib lavha. Bunisiga nima deysiz? Assalomu alaykum, markaziy studio ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Men o'sha to'pini yigit boshlovchi. Assalomu alaykum, ota. O'g'lim, zontiging yo'qmi? Nimaga? Yo, gapir, yo, tupir. Hazilkash, ota. Ota, mana siz pora bilan qo'lga tushibsiz. Xo'sh, bunga nima deyasiz? Endi qo'lga tushgandan keyin nimadir men. Endi hali o'zimiznikini qo'y. Kechirasiz, ota, nimaga raqsga tushyapsiz? Endi qo'limizda hech narsa kelmayapti-da. Tasavvur qilib ko'rganmisiz, Gollivud filmlaridagi yovuz qahramonlar hayotimizda duch kelib qolsa qanday bo'lardi? Misol uchun King Kong Toshkentga kelsa. O Beruni metro. O Kanga. O Tirga. Oliy majlis, hokimiyat, O'zbek konsert. O Sepsor. Hayotda mana shunday qiziq voqealar ham uchrab turishi mumkin. Voy, turing, yerim keldi. Voy, yerim keldi. Yes, stop. Xotin. O'ta kamyor vordingmi? Voy, uzr. Qulayotga
kendi. Kaba kaldı be. Hazırın. Yeni koşu bitirirken ha. Trevor neyse ha? Ha? İşte onu kıyıp katki koçu oturdu lan. Huzur anası uğurganıp konma. Bize nabatayı sahne korunuşu armiyadaki disketeyken. Alarm saha. Ne oldu ya? Canımı tip gittiler. Şimdi sana geleyim ben. Bırak. Hanar Gizahan. Yine bir tane nazik savol var Otabek. Yine ben geldim. Seni hayatında bir dakikasını kaldırmazsam, bir de kino işlese, öyle davrasta kursa buladı mı? Bir 50% kestişeş gereği buladı. Ümit Eke, siz hem hayatınız bir dakikasını kaldırmazsam, real vakalarga soslengen bir film olası. Bana şu film mi, öyle davrasta kursa buladı mı? Ben taşkılış gerek otaş. Şurada otururken azizlerimizge, aziz muhlislerimizge bir savol vermekçimiz. Şunca ki vicdanen oylayın. Hayatınızı bir dakikasını hep kaldırmazsan, real vakalarga esaslanan film olunsa, bana şu filmi öyle davrasta görse buladı mı? Gördüğünüz gibi bizim sizge okşayan adlı insanımız, hata ve kemçeklerimizi keçiresiz ve kanser dasturumuzu şunca ki kayfiyat kurtarış için tomaşaklasın diyen ümitlerimiz. Sizin hizmetinizde bravo cemaatı! Assalamu alaikum. Merhaba. Hamma ya salom. Biz o'sha xullas kelam. Sog'indik sizlarni. Kim kutdi bizlarni? Tabassum yuzimizda, lekin yurak yig'laydi. Hayot bas bilan ekan, ammo to'xtab qolmaydi. Qani birgalikda! Yana sahnadamiz siz uchun. Yaş ko'radigan. Ha. Shashlikni yaxshi ko'radigan. Ha. Qaytda bo'lsa ham o'zini gapiga javob beradigan jaydar yigitlar. Good morning, good afternoon, good evening. Xullas, good day. Assalomu alaykum azizlar. Ya assalomu alaykum qari bo'lsa ham. Ha. Esimiz bo'lsa ham. Ay, qoravoy bo'lsa ham mayli. Glavniysi propiskasi bo'lsin deganlar. Assalomu alaykum. Ey yigitlar, to'xtab turinglar 1 minut. Hozir. Har doim shu 1 minut, ha? Bitta chiroyli qarshi kelib bo'lsa. Rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Ey, mazza qildim, lekin inglizcha tushungandim, nirosa mazza qildim. Men shu berib qo'yganimga juda xursand bo'ldim-da. To'ppini deyapman, to'ppini. Ey, Umid aka, mana Amerikaga keldingiz, to'g'rimi? Ha, inglizchani sraz o'rganib oldim mana. O'rgandingiz? Ha, qanaqa so'zlarni o'rgandingiz? Ey, bola, 1 minut. Bemalol. Voy, yana 1 minut. Nima qilib chiqyapsiz? Ha. Mana misol uchun savol beraman. Ha, ber. Bayaqki nima bo'ladi? Voy, oddiy-ku. Kamxaya. Yaxshi, yaxshi. Nariyaqa bor nima bo'ladi? Qayga, mana ekami? Ha, shu yerda. Mana shu ekami. Kamxaya. Voy. Kamxaya. Bitta so'z. Bo'pti, o'tir nima bo'ladi? O'tir. Voy, buni hamma biladi-yu, maktabda ham o'rgatgani. Voy, oddiy-ku.
Kim qoya? Ahmad, sen chin sulardan kulmagan. Sen o'zing bir hafta bo'ldi kelganing. Nimani o'rganding o'zi? Nimani o'rgandim? Men o'rganishim shart emas. Men o'zi pashti inglizman-u. Mana mana marhebtinga qanaqa qilib boradi? Shuni inglizchalab tushuntirchi. Marhebtingami? Ha, ha. Men ko'pchilik ko'rdi. Aha. Eshikdan qo'ying. Aha. Katta ko'chaga qo'ying. Aha. Katta ko'cha bo'ylab to'g'riga qo'ying. Aha. O'ngga qo'ying. Chapga qo'ying. Tepalikka qo'ying, qo'ying. Keyin pastlikka qo'ying, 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 qo'ying. Keyin borsangiz hamma yoqda qo'ying bo'yatibdi-da. Ey yigitlar, manachi Amerikaga kelibdi, zo'r so'z o'rgandi. Qanaqa so'z? Bitta so'z bilan hamma ishimni bitirib ketdim, mana. Qaysi? Qanaqa so'z? Yes. Hey, hey, hey. Bu so'zni hammaga ham yetavermang. Bu yerda ham mashinalar ko'p, yana aldanib qolmang. Ishini bajarib ketmasin. Ishini bajarib ketishmasin. Mana Umid aka, Amerikaga keldik, qatlaga bordingiz. Voy, keldim-u. Endi tilni bilishimni bilding, ha? Zo'r, 100% bilarkan. Shunda taksi to'xtatsam, bir narsa dedi, shunda o'tirib oldim. Ketaverdim, shunda tushsam, chayni tanga olib tashab. Borsam hamma menga o'xshagan basharalar. Nima dedingiz ularga, nima dedingiz? Ularga qarab, gijibaya dedim. Ey, Umid aka, mana boru, bir shahar aylanay dedim. Zinaga chiqdim. Eshik qib ochildi. Ey, qarsam tug-tug-tug-tugni metro o'tyapti. Men aytdim, "Men metroga chiqamanman" dedim. Metroga chiqsam hech kim joy bermaydi. Lekin bittasi bunday qilib turgan ekan. Joy berdim. Keyin uzoqdan, ha, kichkinagina bir xitoylik xotin. Bunday qilib chaqirdi. Ko'zimga inamdek ko'rinib ketdi-da. Ey, shuni yugurib borsam, ey, bu Jekichan Bashara menga emas, o'zini xitoylik dugonasini chaqirayotgan ekan. Ey, zo'ri menda bo'ldi. Manhattanga bordim. Baland-baland zdaniyalar. Anqayib yurdim, qarasam o'chirt. O'chirt, rasuzun o'chirt. Buqa bilan rasmga tushayotgan ekan. Buqa bilan? Ha. Buqani oldiga bordim. Borsam oldida hech kim yo'q. Hamma orqada. Yo'g'i, nimaga orqada? Buqani yuzidan ko'ra orqasi mashhurroq ekan deyim. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, unaqa qilib rasmga tushgandan oldin ikkita handalakni shunday olib rasmga tushsa bo'ladi. Mashhurroq bo'lib ketadi. Ey, undan ham zo'ri. Manhattanda $500 vertolyotda aylantirib yurar ekan. Ha, zo'r, zo'r. Ha, keyin men Los Angelesga bordim. Yo'g'i. U yerda $500 berishingiz shart emas ekan. Ha. $10 bilan vertolyot emas, raketada uchar ekansiz. Otta boru, $10 raketa duchasu, faqat doktordan spravkiz bo'lsa bo'ldi. Ey, yigitlar, bilasizlarmi? Manchi, shu New Yorkga keldimda kim bilan ko'rishdim bilasizlarmi? Kim bilan? Yurishidan bilib olsanglar ham bo'ladi. Ani ko'rsatchi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shohjahon Jo'rayevmi? Yo'q, yaxshilab qara. Ha, pingvin, pingvin. Ey, menga qara, yaxshilab qara. Ha, ha. Homilador pingvin. Ey, menga qaralaring. To'g'risini aytaymi? Mike Gregor bilan Conor bilan ko'rishdi. Ayoq. Ey, men shunday qaradim. Nima qaragan u? Men buqraymang, tushunib qani bitta qo'yaman, bitta qo'yaman. Shey, pastga tushma. Men menga baqirmang, gapirmang debchi, o'zini o'chirib qo'ydi. Madam Tussoga bordingizmi deyman? Nima u Madam Tusso? Shag'amdan yasalgan haykallar bor-u. Yo'g'i. Qani shag'ammidi u? Men Michael Jacksonga sevgi izhor qilib o'tiribman. Yaxshi. Yaxshi, eriga tegmayapsiz. O'zi oxirgi payt original narsam bilan qalbakining farqiga bormay qoldi bu. Agar 70-chi etajda ishlaydigan odamning qo'lini chopir bo'lib ishlasangmi? Shunda kelsang lift ishlamayapti-da. Shunday sumkalarni olib taqir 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 chiqsang, voy, telefonim qolib ketdi desam. Ana keyin taqir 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 yarim kelganda telefon qilib, "Alo, o'zimda ekan" desam. Yana taqir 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 chiqayotsang, 70-chi etajga yetganda,
Ye, zaryatçıyım kop gitti sen mi? Yine takır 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 paski çüşkeninde, 27 yaşı giyeninde. Telefon kılıp ofiste bırakın, desem mi? Bu meydi, bu meydi. Bize belanlı kılırken. Ha, uzun sandıkla daha koymaz. Uzun sandıkla daha koymaz. Yiğitler, geliyle, bana şu joyga kelib, rasa şu şiir aytib, şu bir ilham kelyapti, şiir etmeyimiz mi? Şiir etmeyelik, ha? Hadi Umid aka, yoshingiz katta, boshingiz ham katta, bitta boshlang. Şiiri tog'asi mendida. Qani? Shayka qonar ushoqga. Ushoqkamas, bushoqga. Ushoqkamas, bushoqga. Bushoqkamas, ushoqga. Uşak kemez bu şahke. Çeçan getirdi ya. Hap, uşa şah kemez bu şahke. Başka değil mi? Başka çayka kunar uşahke. Uşak kemez bu şahke. Zahçe kunar uşahke. Uşak kemez bu şahke. Uşak kemez bu şahke. Au! Yaman tegdi uşakka. Yaşkını, yaşkını. Ey, şiiri zoru. Amekisi mende, amekisi. Yok, hiç değil, hiç kani. Şairledeki oku derim. Kani, kani, icra bulan. Gece akşam felek teke teke kırıp. Oh! İnsimiz kurkeden tuhum sorur min. Ul kurkeye gelip. Başını büküp ayta dur ahır men erkek kürke men asıl bobo ey dilan basan bobo ipiçonan basan bobo ey dilan basan bobo şiirde yengesi miydi? Çiçeğesi mi, inası mı, yengesi mi, kulesi miydi? Biz çiçeğesine kızıkamız. Bu mesela siz için eşlik 18'yi kırmayan kim var? 19'ga kirmagan kim bor? Ana. 20'ga kirmagan kim bor? Ana. 21'ga kirmagan kim bor? Yaxshi, yaxshi ma'noni qarang. Qofiyasi ham yaxshi ekan, qofiyasi. 22'ga kirmagan kim bor? Hali tugamadi. 23'ga kirmagan kim bor? 24'ga kirmagan kim bor? 25'ga kirmagan kim bor? Voy xudoga shukr. Xudoga shukr. Odamlar tugaganini qarsak chalvor yapdilar. 26 ga kirmagan kim bor? Ey, bo'ldi endi. Bo'ldi, bilib oldik qanaqa yer topganingiz. Sher ham yenasiniga kirgizib yubordim deydi. Qo'sh? Ha. Bizda nima sizda? Ey, kim o'tir? Do'tiramasan. Kim olar? Menga ham beringchi. Vau, hakikaten çiroyli yigitlanım. Halis. Ahmet. Bir söz geldim, ben adaşıp kızlardıkın bir var mı? Koyuvereyim hangi şunu siyah var. Halis dedim. Vay vay, bir söz geldim, iyi. Yok. Bir, bir mesela abcağın çıkarıp koyamam. Siz mi? Ha. Manı mı? Ha. Vay çıkasın. Vay çıkasın da şey. Bu. Vay ey, ne mi verdiniz? Ben ki tövbe kıldım. Ey Şahla, size sorum var. Lama asal mı? Hatta bana mı? Yep kurçayı bilelim. Sen yapma canım. Yep kurçayı. Yep kurçayı. Hani? Ne mi verdin ben ki? Lama çi açı asalmaz ki bu. Uzun Mehmet'im kulağımı için asal mı? Bir çoğlan asal mı bobo? Ey dilan basan bobo? Şahla, Şahla, bunu şikayet etme. Hattan bilemem, ne bari ile ye. Bilip o da. Yani bir bari, assalamu aleyküm deyip olamız. Biz kiçkinagina sahne görünüşlerimizi başlayalımız. Hoş bizde birinci sahne görünüşü. Sevişkeller bağda. Bilesem mi? Ha. Ana şu dinozorlar ham poddan qo'rqqan. Yo'q. Ha, senga xohlasgan narsangni olib berish mumkin. Rostdan? Sevaman seni, bilesem mi jonim? Qancha sevasiz? Ye. Ko'p sevasiz. Kapitan Boltayev. Salom alaykum. Nima qilib turibsizlar kechasi parkda? 11 da, shortingda. Siz futbolchisiz qani? Ye. Nima qilib yuribsiz? Sizlarga ishtirof qo'ymasam bo'lmaydi. Sizga 5000 so'm
Sizge 25 min so'm. Qanaqasiga menga 5 ming, bunga 25 ming? Endi aka, men sizni birinchi marta ushlab turibman. Bu qizni 25-inchi marta ushlab turib oldimga tushing. Oldimga tushing dedim. Rus tilini yaxshi bilmaydigan yigit. Tomosha qiling. Привет. Обязательно. Ya assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Manhattanga borishim kerak. What? Manhattanga borishim kerak, borishim kerak. I don't know. Manhattanga borishim kerak. You speak English? Yep, ko'rib turasan, ha? Ha, hozir to'g'on ishlatmasam bo'lmaydi shekilli. Xo'p, 50, 100. Mana, aka. Ya, nağızmış mı? Ya, nağızmış mı? Ya, biz de kenge sahne kurunuşu, iki de otaxon suhbatı. Tomosha qil. Biz... Yaxşımız sen. Yaxşı yurtsan mı? Ay, yaman yurtman. Anam bilen gaplaş. Kız bilen mi? Ha? Ya, koy hazır. Yo deb qolsa parot bo'lib qolaman. To'g'ri, lekin ha deb parot bo'lamiz. Ey, yonida turgan nima? Qani yonida turgan narsasi bor edi. Mana massajli stoli bor ekan bu qizimizni. Ey, yashang otangizga rahmat aka. Mana shu qo'yib qo'ymaysizmi? Ya, massajli stoli ekan. Massajli stolmi? Assalomu alaykum. Vaalaikum assalom. Yo, men bunga o'tirmayman. Ha, o'tirchi bir qanaqa ekan bilamiz-da. Yo, meni sezgi organim kuchli, ko'ta olmayman. Bitta o'tirib ko'rishsan. Bitta o'tirib ko'ring. Qanaqa ekan, qani? Yaxshimisiz, qizim? Assalomu alaykum, marhamat. O'tirib ko'rganmiz. Albatta. Yaxshi, siz o'tirmaganingizga o'xshayapsiz. Nega ishlamayapti bu? Nima gap? Bunga pul tiqsiz ishlaydi, aka. Ha, bo'ldi. Hamma narsaga shunaqa o'zi. Oh, boshladi-yu, ha? Ya! Nima qilyapti bu? Oy, yana qilyapti-ku bu. Oy, yana qilyapti, yana qilyapti, oy. Otaxon, o'chiringmi? Yo'q, shoshmay tur, shoshmay tur. Oy, yaxshi, yaxshi. Oy, yaxshi, yaxshi bo'lyapti. Bo'ldi, olaman buni. Bo'ldi, menga sovg'a qilasizmi? Qayoqqa olib ketyapsiz? Kampirga. Nimaga? Endi oxirgi payt. Sizdan foyda bo'lmay qoldi, tushunyapsizmi? Marhamat, biz davom etamiz. Bizda keyingi sahna ko'rinishi do'xtir yigit. Ha, jonim. Yaxshimisiz? Ha. Qo'lim og'riyapti. Qo'lingiz og'riyapti? Voy, tuzalib qoldi. Buni shu ham og'riyapti. A, yo'g'i. Tale. Bo'ynim og'riyapti. Bo'yningiz? Ana. Voy, tuzalib qoldi. Assalomu alaykum, bolam. Yaxshi yuribsanmi? Ha, rahmat. Ko'rdim, juda juda tabib ekansan shu. Gemoroidni ham davolay olasanmi? Marhamat, biz davom etamiz. Bizda keyingi sahna ko'rinishi tanga topib olgan yigit. Tomosha qilamiz. Yeah, tanga. Treng, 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 treng. Cho'ntagim tezga ekan. Bunisiga solaman. Treng, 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 treng. Obbo, bunisi ham tezga ekan. Treng, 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 treng. Obbo. Treng, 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 treng. Keyingi sahna ko'rinishi mehribon qo'shnilar. Talablarga binoan mehribon qo'shnilar. Assalomu alaykum qo'shnilar. Yaxshimisiz, xush eshitdim men. Ha, yaxshi yuribsizmi, charchamasiz? Rahmat, rahmat. Yaxshi chiqvaldingiz. Kelin. Kelin. Juda ham tarbiyani zo'r bergan. Kelin, kelin. Bo'pti, o'g'lim, bo'pti, yig'lamanglar. Ma, ma. Kelin. Mayli, tarbiyani bo'plagansiz. Mana. Ey, ey, bo'ldi. Mana. Ya. Mana, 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 mana. A, bo'pti, bo'pti, ma, ma, ma. Men choy damlab kelayman. Aha, xo'p. Shilin. Rahmat.
Lasetti, Lasetti. Lasetti. Rolls Royce. Range Rover. Siz şarmanda kılın. Odamı şarmanda kılıp çikalat. Bana deysen. Kattar onlar sana çıkıyor. Kattar onlar sana. Dört deci. Dört. İcra bulan. Dört. Hayır şavata olur. Tomosha qiling bizda ona sigir bilan suhbat. keling. Orqa tomon oyog'ini bosib oldi. keling, kutib oling bizda studiyamizda ona sigir. Yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Yaxshi keldim, zo'r keldim. Mana qarang, hamma sizni juda ham yaxshi biladi. Siz ona sigirsiz. Sizga bitta savol. Kuniga necha litr sut berasiz? Bu yerda hali sog'uvchining qo'liga bog'liq. Agar qattiq bo'lsa 3 litrda siqib olaman. Agar yumshoqroq bo'lsa 10-15 litr beraman. Juda ham yaxshi qarang. Bugun juda chiroyli bo'lib, bezanib, yasanib. Qayerga ketyapsiz? Chiroyli bo'lib, bezanib, bu qam oldiga ketyapman. Men bormayman. Ya bormayman. Jonimga tegib ketib qoldi. Ha azizlar, keyingi sahna ko'rinishimiz Amerika posolstvasidagi holat. Good morning to you. Good morning, Angeletti to you. Assalamu alaikum. Efirda Mr. Otabek kanalining ashaddi muxlisi Mr. Omadbek. Rahmat sizga. Mana bu saroyimiz 1983-yilda o'zbeklar tomonidan qurilgan bo'lib o'sha paytda bir yigitimiz oyna ortida yotib yerga tupurgan. Nos tupurgan. U nos inspektor xodimining yelkasiga tushib, u yigitimiz deport bo'lgan. Mana shunday judayam chiroyli ma'lumotlardan so'ng kursimizni davom ettiramiz va mehmonlarimizni taklif etamiz. Marhamat, birinchi mehmonimiz İş kabul ota. Hozirda Amerikada ishlayaptilar. Assalomu alaykum. O'tiring. O'zi o'tirib chiqqanman. Ana endi navbatdagi mehmonimiz dunyo tanigan hammani suyukli odami hozirda Amerikada ishlayotgan Sharapat. Menda ham zo'ri bor. Erim trak haydaydi. Juda uzoq haydaydi. Juma kuni jumadan keyin uyga ichib kelib, meni uydan ham haydaydi. Yana bitta davom ettirib qo'y. Ariq bo'yida terak. Terak hammaga kerak.
Ahmet abi ben bilen geldi. Bugün hem sıraçlı hatun gerek. Срочный керек. Endi, endi bir yoshlik eslasanglar, tring, tring sharafat apa, bir sumalik ko'lashi, bir ko'rsat beringlar. Yoshligimizdami? Ha. Qanaqa sumalik ko'lardinglar, bitta ko'rsatinglar. Hay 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 bo'ldi. Bo'ldi. Lekin juda ham chiroyli she'rlar yetildi, to'g'rimi? Mana shu she'rim bordi shu yerda. Men boshlab beraman. Bir ajoyib she'r. Konsert yoqyaptimi? Bu teshik tog'larni bu prikol emas. Bu prikol emas, eshitamiz. Bu teshik tog'larni qaddini bilib, bu ro'zg'or tashvishin tashvishin qilib, issiq sovuq kunlarni bo'yniga ilib, musofirda yurganlarni o'zing asragin. Ularga oson emas gulxonasidan. Kimdir ayro bunda o'z oilasidan, yana kimdir uzoq yolg'iz onasidan musofirda yurganlarni o'zing asragin. Otasida ming hayol jim turadi jim. Onasida orom yo'q. Jim yuradi jim. O'rtoqlar, metro karta kerak emasmi 90 dollardan? Boramiz. Hozir. Yo'q. Yo'q. Qars etinmaydi. Yumda chiqib ketgan. Qarsaklar, olqishlar. Yo'q. Anim chiqqanda yana anim. Please, nima? Bir narsa deydi nima bunda? Progress. Yo, antrakt nima? Kantra close. Ana ana icrası bula. Aşkına. Aşkına. Karsa gel bulsa, karsa gel aşkına. Thank you.